Yok, hay deme, hay deme, hay deme. Katarım. Katar koymam. Ben kotayım size. Ben kot varım. Assalomu alaykum. Semiz qora qo'y sotiladi, chemda turgan. Mana qo'zisini sotib berdim, bu ham sotiladi. 12 ming kam bor. Mana qora qo'y semiz 16 ming. Chemda turgan qo'y. Mana 12 ming. 6 qo'ylar. Aleyküm. Assalamu aleyküm akalar. Mana shu arishon qo'y sotiladi. Tishi 4 tish. Semiz qisir qo'y. Pulu 22 ming so'm. Kami bor. Adres Yangi Madaniyatda. Keyin mana shu qo'zi qo'chqonlar ham sotiladi. Pullari 17,5 mingdan kami bor. 3 va bitta qora. Boshoq semizroq, bunisi sal arvoqroq. Buni ham adresi Yangi Madaniyatda. Pullar 17,5 mingdan, sariq qo'ydi puli 22 ming so'm kami bor. 4 teshmoq qo'y. Qo'y qilaman deganlar bo'lsa kelib ko'raversin bemalol.
Bismillah.